over the Americans. Праздником. Harvesting. Assalomu alaykum. Amerika ovozining Washingtondagi studiyasidan bugun siz bilan men Odil Ruzaliyev. Isroilda poraxo'rlikda va tergovga xalaqit berganlikda aybdor topilgan sobiq bosh vazir Yahud Olmert 19 oylik qamoq jazosini o'tay boshladi. 70 yoshli siyosatchi qamoqxonaga yo'l olishdan oldin video chiqarib, unda aybsiz ekanini e'tirof etdi. Sobiq bosh vazir ustidan hukm 2014-yilda chiqarilgan. U Quddus shahar hokimi bo'lgan davrda 10 minglab dollar pora evaziga ko'chmas mulkka doir bir loyihaga yo'l berganlikda aybdor topildi. Sud avvaliga uni 6 yilga mahkum etdi, biroq Oliy sud jazoni yumshatib 1.5 yilga tushirdi. Tergovga xalaqit bergani uchun quyi sud 1 oy qo'shib berdi. AQShda Oliy sud a'zosi Anthony Scalia'ning vafoti munosabati bilan davlat bayroqlari tushirilgan. Uning xotirasiga turli tadbirlar o'tkazilmoqda. Sudya 79 yoshda edi. Uning vafotidan so'ng Oliy sudda 4 konservativ va 4 liberal sudya qoldi. Prezident Barak Obama liberal huquqshunosni oliy sudyalikka tayinlashidan xavotirga tushgan konservatorlar Obamadan bu ishni keyingi prezidentga qoldirishni so'ramoqda. Ammo bu Scalia'ning o'rni salkam 1 yil bo'sh turadi degani. Respublikachilar noyabrdagi prezident saylovlarida ularning safdoshi g'alaba qozonishiga, konservativ qarashlari bilan ajralib turgan Scalia'ning o'rniga unga o'xshash sudyaning tayinlashiga umid qilmoqda. Shunda Oliy sudda konservatorlar yana ustunlikka erishadi. Biroq hozirgi vaziyatda ba'zi masalalar bo'yicha sudyalar kelisha olmasa, Oliy sudning ishi turib qolishi mumkin. Respublikachi senator Lindsey Graham shoshmaylik oliy sudyalikka nomzod barcha taraflarni qoniqtirishi zarur demoqda. Ammo prezident Obama bu ishga siyosatni aralashtirmaylik deydi. AQShda oliy sudyalar bir umrga tayinlanadi, biroq o'z xohishi bilan iste'foga chiqishi mumkin. AQShning Janubiy Karolina shtatida o'tgan navbatdagi televizion debatda Respublikachilar partiyasidan prezidentlikka nomzodlar Oliy sud a'zosi Anthony Scalia'ni bir daqiqalik sukut bilan xotirlab, prezident Obamaning yangi sudyani tayinlashiga to'siq qo'yish kerakligini ta'kidlashdi. It's up to Mitch McConnell and everybody else to stop it. Tadbirkor Donald Trumpning aytishicha, kongressda ko'pchilikka ega respublikachilar tashabbusni o'z qo'liga olishi kerak. Nomzodlar milliy xavfsizlik, immigratsiya, tashqi siyosat xususida ham tortishdi. So'rovlarda peshqadam Tramp keyingi o'rinda ketayotgan senator Ted Cruzga hujum qilib, uni yolg'onlarda aybladi. Cruz floridalik raqibi senator Marco Rubio bilan ham jiqqalashdi. Rubio ham uni yolg'onchi deb atadi. Tramp Iroqqa qo'shin kiritish qarori xato bo'lganini aytar ekan, bunga buyruq bergan sobiq prezident George Bushni aybladi. Hozirgi saylov kampaniyasida qatnashayotgan J. Bush akasini himoya qilishga urindi. 20-fevral kuni Janubiy Karolina respublikachilari ovoz beradi. So'rov natijalariga ko'ra Tramp 36% bilan g'alaba qilishi mumkin. Ted Cruz marraga 2-chi, Marco Rubio 3-chi bo'lib kelishi aytilmoqda. Demokrat nomzodlarga bu shtatda 27-fevral kuni ovoz beriladi. Sobiq davlat kotibi Hillary Clinton 62, uning raqibi senator Bernie Sanders 32% ovoz to'plashi mumkin. Kolumbiyada 5000dan ziyod homilador ayol Zika virusiga chalingan. Chivinlar orqali tarqalayotgan bu kasallik ayniqsa Lotin Amerikasida ko'p odamga yuqqan. Kolumbiya prezidenti Jose Manuel Santosning aytishicha, avval virusni yuqtirib, so'ng tuqqan ayollarda mikrotsefaliya qayd etilmagan, ya'ni Braziliyada bo'lgani kabi, chaqaloqlar odatdagidan kichikroq bosh bilan tug'ilmagan. Ba'zi mutaxassislarga ko'ra, Zika virusi va mikrotsefaliya o'rtasida bog'liqlik bor, ammo Kolumbiyada bunday holat kuzatilmagan, deydi davlat rahbari. Amerika ovozi bugun sizlar uchun tayyorlagan xabarlar to'plami mana shulardan iborat edi. Men Odil Ruzaliyev, xayr, salomat bo'ling. Amerika ovozi televizorda, radioda va internetda. Shuningdek, uyali telefoningizda o'qing, tinglang va tomosha qiling.
so'nggi xabarlar, tezkor, xolis va ishonchli. Video, foto va audio shaklida. Istasangiz siz ham Amerika ovoziga material yuboring. Dunyo bilan bog'laning. Smartfon, Mac yoki Android applikatsiyamizni ishlating. Amerika ovozi barmog'ingiz ostida.